Jin. Muzqaymoq. Rahmat, Patrik, bajonidil. Tatib ko'rishni istaysizmi? Men dietadaman, ammo rahmat. Hazillashyapsizmi? Vazn tashlab nima qilasiz? Ko'rinishingiz ajoyib. Hatto judayam. Bu hayotda nimaga erishishni istarding? Shundoq bir ikki so'z bilan ayt. Sayohat qilishni istardim, ammo bilmadim. Hali ishonchim komil emas. Seni yigiting bormi? To'g'risini aytganda yo'q. Juda qiziq. Sizchi kim bilandir uchrashasizmi? Ya'ni jiddiy demoqchiman. Balki bilmadim. Yo'q, rostini aytsam. Bu nima? Bu skoch. Qanday aytsam ekan? Bilasanmi, menimcha menga o'zgacha qiz bilan jiddiy munosabatlar kerak.